Assalomu alaykum do'stlar, muxlislar, подписчик lar. Urganch shahridamiz. Aniqroqi, oldimizda yana korpus, korpusning oryan tarafi 19 маршрутка yo'li. O'ng tarafga ketsangiz памятник, chap tarafga ketsangiz Olimpiya stadion, Darital. Mana shunday bir obyekt sotiladi. Ikki qavatli. Qurilishi tugallanmagan. Dokumentda shunday yozilib turibdi. Размер ina kelsak 8 8, o'rtoqlar. Qo'shniga e'tibor beringlar, do'stlar. 3-etajdan mansarda aytib beribdi. Общежитие o'xshaydi. Sizlar ham shunday desangiz bo'ladi, do'stlar. Ko'rdingizmi? Центр, markaz. Bir qator tanishtirib ko'rsatib o'tamiz. Ishlab chiqarish etsangiz ham bo'ladi. Akvaplastiklar qo'yilgan, ko'rib turganingizdek. Bismillahirrohmanirrohim. Ichana kirdik. Dalan hol bo'ladi. Uzundan kelsak, do'stlar, 7,5-8 deng bor. Eni 5 metr. Стяжка qilingan. Pishgan кирпич dan solingan, do'stlar, ko'rib turganingizdek. Bu yer bizada кухня bo'ladi. Развод ketib turibdi, do'stlar. Ko'rdingizmi? Yangi plita bilan bostirilgan. Так. Banimiz bizada санузел. Endi texnologiya ishlari bor ekan, do'stlar, ko'rdingizmi? Bu yer bizada zina. Время ham ketib qo'yibdilar. Ko'rib tursa, lekin taxlasa bo'ladi buni chiroylatib. O'shashtirib. Временный bu zinamiz. Do'stlar, xudo xohlasa yuqori diktandik. Bu yer kichkinagina bir ikkinchi etajning holi. Bu yerda bir угол qo'yib bersangiz ham bo'ladi. Mana, do'stlar, ko'rib tursa. Chap tomonda bizada спальный xona. Размер 4 4 deng bor. Yonboshi yana bitta bir xonamiz bor. Mini zal, akvaplastik ishlab qo'yilgan, do'stlar. Bu yer kiliti qolib ketgan ekan, shuning uchun shuni ko'rsatamiz. Balkoni, do'stlar. Verandami, balkonmi? Ve bu yerdan bizada ikkinchi eshigimiz bor. Uzun ketgan. Yana, do'stlar. 8 8, 64 kvadrat metr. Pasti, yuqori 64. Mana shunday bir qurilish tugallanmagan obyekt sotiladi o'rtada. Центр, markaz. Ориентир Jurabek salon. Do'stlar, narxına kelsak 500 million aytilmoqda. Sal ozgina kelishuv bor. Ekrandagi telefona murojaat qilaverasizlar. 500 million, kelishuv bor deydi. Savollaringiz bo'lsa, bemalol kelishib savdolashib olaverasizlar, do'stlar. Центр, markazdan shunday qurilish tugallamagan. Xohla ishlab chiqarish, xohla yasha degan obyekt bu. Uchinchi etajdan yasab bersangizlar, полный yashab, ishlab chiqarish qilaverasizlar, do'stlar. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Пока.